Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. 400 kvadratlik obyekt usta akamiz Nodir aka tomonidan juda ham chiroyli holatda bitkazilibdi. Bitta remontimizga baho berib qo'yasizlar. Hozir bu remontni ko'rgandan keyin hammalaringiz o'zi bittadan laykni bosasizlar kamida. Aziz obunachilar, remontga bitta baho berib qo'yinglar. Fasad qismini mana shu chiroyli holatga жидкий травянка qilib berganlar, juda ham chiroyli qilib bitkazib berganlar. Yaxshi niyatda bir dona layk bo'lsanglar, layk bosgan akalarimizga kamida bittadan mana shu chiroyli uylarda yashash nasibi ro'za aylasin. Bundan tashqari mana shu chiroyli, aziz do'stlar, kabatulloqlargacha ham chizib berganlar. Sizlar faqat rasmni ko'rsatsalaringiz bo'ldi. Xohlagan fasonlaringizda bitkazib beradilar. Bu uyimizni 400 kvadratlik obyektni 20 kunda ichida bitkazib berganlar. 1 kvadrat metri usta haqi, mahsulot, hamma narsasi ichida 11 dollardan bo'libdi. Narx вообще dahshat. 11 dollardan berganlaringizdan keyin даже bitta samarangizni olib bermaysizlar. Hammasi ichida bo'ladi. Devorlaringiz tomosha holatga kelguncha. Bemalol aloqaga chiqinglar, 9 dollardan boshlanadi, narxlar to 13 dollargacha. Xizmat turlari juda ham ko'p. Aziz obunachilar, bemalol murojaat qilasizlar. Naqd 10 yilgacha garantiya beradi, lekin remont вообще dahshat chiqqanmi? Albatta bir dona layklarni ayamanglar. Uyimda mana shu chiroyli, zamonaviy remont qilaman degan akalarga videomizni tashlab qo'yinglar. Bunaqa fason hali hech kim qilmagan. Birinchilardan bu mana usta akamiz Nodir aka qilib beryapti. Albatta mehnatlariga bir dona laykni ayamaysizlar.